Ey buxoroliklar, ey g'ijduvonlik qarindoshlar, sizlar uchun ko'z ko'rib quloq eshitmagan sovg'a salomlar bilan, katta chegirmalar bilan faqat va faqat bitta odamga emas, faqat tanish bilishga emas, hamma yaxshi odamlarga beriladigan chegirmalar bilan G'ijduvonning kindigidan 10 daqiqalik yo'lcha yangi O'zbekiston G'ijduvon massivini qurilishini boshladik. 35 gektarga 80 ta dom, 5, 9 etajli pishiq g'ishtdan qurilgan uylar bor. Ey, pashti 3 gektar yashil hudud. Ko'm-ko'k. Ha. Bog'cha, maktab, poliklinika, parkovkalar, supermarketlar. Atiga 30 million to'lov qilsangiz, kvadratiga 1 million 300 mingdan chegirma. Kir yuvish mashinasi, televizor. 60 million to'lov qilsangiz, kvadratiga 1 million 600 dan chegirma. Muzlatgich, televizor. Agar 100 million to'lov qilsangiz, kvadratiga 2 milliondan chegirma. Televizor va konditsioner beriladi. Agar 100% to'lov qilsangiz, barcha mebel texnika qo'shib beriladi. Barchasi haqida 12 dekabr 20:00 da to'liq bilib olasiz. Man oldim boja, siz ham oling. BBS Holding. Nurli kelajak sari.